Ochmor. Tezroq ochsang bo'lmaydimi yo haribmisan, qayerdan kelgansan? Чёрт. Yopvor endi. Ishtonning rangi ajoyib ekan a. Bu ishton emas, bu tirko. Bolalarni e'tiborini qanaqa qilib jalb qilishni bilmayapman. Kechib qo'yyapman-da, rangi bilinmasin deyapman. E, topib keldingmi? Keldim na. Nechi pul deyapsan? 100 000. Qanaqa 100 000? Chupapi munyanyo demadi manga. Internetda 80 000 degansan, harib. O, bu boshqasi, bu chichib qo'ysang oqib ketmaydi. Ha, yo'q, nechi pul? Ha, ol. Bo'ladigan net. 90 000 qilib beraman. Mayli. Lekin bitta shartim bor. Qanaqa shart? Keyin aytaman. Et, eta qol. Qayergadir borsang, qo'ltig'ingga dezodorant sepib yurgin. O'ldirib yubording sassiqligidan. Mashinani pechkasini yurgizib. Qiyomat hidi keldi. Terlab ketdim manimcha. Kelman, sanga pulni olib beray, harib. Olib ber. Chichib qo'yganmisan? Aytyapman, bolalar ishonmaydigan qilib qo'yishi. Manga qara, pulim yo'q ekanda, shundoq uyga kirib chiqinglar birga, man senga to'lab yuboraman uy ichida. Puling yo'qmikan? Yo'q, bir ikkita klientlar kecha bor edi, menga pulni bermay ketishuvdi deb. Nima deysan? Ey, kerak emas. Ol, senga sovg'a shu. Orqangni ehtiyot qil. Voy, rahman. Ey, ey.